Bu juda ham muhim emas. Asosiysi aniqlab oldik, tanib oldik. Oston O'runov darvozabonni ham ortda qoldirdi. Qani, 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 Oston! Gol! Shedevr. Gap yo'q. Yana emaklatyapti, yana orqasidan yugurtiryapti. Ket sayyorangga, Oston. Nima deb o'ylaysiz? Transfermarktda 5 million qo'shildimi bugun? So'm emas lekin. Yo'q. Dirham ham emas. Sterling. Pas ham Oh. zo'r bo'ldi. Darvozabon ham ketdi. Qarang, oxirigacha borib Bersa bo'lardi boshqalarga, lekin qaradi, urib qo'ya qolay dedi. Otabek Shukurovdan а-ля Pirlo pas. Zo'r. Qarang, ishonch bilan oxirigacha borgani va 2-0. Pas zo'r bo'ldi rostdan ham. Oston O'runov, Misr, 2-0. Bugungi o'yindan keyin Ostonga xaridorlar ko'payadi.